Faberlic kompaniyasining eng mashhur набор laridan biri bu gialuron набор i hisoblanadi. Chunki gialuron набор i quruq yuzlarni chuqur namlaydi va mayda ajinlarni yoyib berish xususiyatiga ega. Shuning uchun biz bu gialuron набор imizni 20 yoshdan boshlab yuzi quruq bo'lgan har qanday opa-singillarimizga tavsiya qilishimiz mumkin. Gialuron набор imiz 8 ta elementdan iborat. Ko'z uchun патчи, вокруг глаз, ночной, дневной kremlari, yuzni yuvish uchun умывалка, ya'ni geli, mitselyar suv, yuzni tozalash uchun piling va tonikdan iborat. Albatta, siz o'zingiz xohlagan natijaga erishish uchun набор holatda oling va tartib bilan kuniga 2 mahal ertalabki va kechqurungi уход larni o'z vaqtida qiling. Shunda o'zingiz istagan har qanday natijaga erishasiz.